Hammamiz bilgan Tesla reklamaga $1 ham sarflamasdan shu darajada mashhurlikka erishgan desam, ishonasizmi? Odatda Toyota, BMW, Mercedes, Ford kabi avtomobil gigantlari har yili reklama uchun milliardlab dollar sarflaydi. Masalan, 2020-yilda birgina Ford reklamani o'ziga 2,6 milliard dollar ishlatgan. Lekin Tesla boshqacha yo'l tutdi. Hech qanday TV roliklar, reklama bannerlari yoki klassik reklamadan foydalanmadi. Reklama budjeti 0. Ular buning o'rniga Elon Muskning Twitter posti eng kuchli reklama deb hisoblashdi. Tesla yana reklamaga umuman pul sarflamasligining asosiy sabablaridan biri, ular har doim yangi innovatsion g'oyalar ishlatishadi va bu yangilikni ommaga ko'rsataman deb influencer, blogerlar o'z blogida obzor qilishadi, test drive'lar qilishadi va Tesla kompaniyasiga millionlab prosmotrlar olib keluvchi roliklar yaratishadi. Va ular o'zlari bilmagan holda Tesla uchun bepul katta PR kompaniya qilib berishadi. Hozirda Tesla dunyodagi eng qimmat avtomobil kompaniyasi. Tesla shaxsiy brend o'rni va o'zining PR strategiyasi bilan raqiblaridan farqli ravishda marketingga ketadigan milliardlab dollarlarni saqlab qoldi va shunga qaramay eng mashhur brendligicha qolmoqda. Marketing haqida yanada qiziqroq ma'lumotlar bilmoqchi bo'lsangiz, sahifamga obuna bo'ling, chunki bu foydali.